60 000 ham emas, 57 000 ham emas, 55 000 ham emas. Mani boriga baraka 49 000 ham demaymiz. Xalqimizdan duosini o'ylagan holda 43 ming so'mdan katta partiyada yuz chochularimizdagi assortimentni bomba qilib скидка e'lon qildik. Hurmatli azizlar, ko'ryapsizlar, ustilari, chetlari popopli. Bularimiz 59 ming, 60 ming, 65 mingdan sotilgan. Endilikda barchasini 49, 43 ming so'mdan xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Qaranglar, mana 55 mingdan sotilgan. Bularda ham 43 ming so'mdan mega скидка da xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Mana bunaqa katta банный chochularimizni narxi suv tekin bo'lib ketdi. Hurmatli azizlar, mana ko'rishingiz mumkin. Размер lari 70 ga 140 bo'ladi. Qizlarimizning sarpoqsiga mana bunaqa 150 ming, 130 mingdan sotiladigan shunaqangi банный sochiqlarimiz, suvlarimiz rosa zo'r shishmadi. Ustilari ko'ryapsizlar, Swarovski toshlari bilan bezatilgan bo'ladi. Mana buni qaranglar, hurmatli azizlar, ustilari toza original вышивка. Bularimizda borku 110, 120 sotiladi. Endilikda скидка narxi bilan 75 ming so'mdan xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Eng qiziq tarafi, ko'ryapsizlar, shunaqangi salfetkalar 9 ming so'mdan boshlanyapti. Mana bu modellarimizda bor, azizlar, 7 ming so'mdan. Nima deyapti? Скидка ni bosish kerak, lekin bori пачка si 20 ta bo'ladi. Bularimiz ham пачка si 300 ming, 350 ming, 250 mingdan sotilgan mana. Mana modellarimiz ham 200 mingdan sotiladi. Endilikda скидка narxida 9 ming so'mdan donasini xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Mana uni qaranglar, azizlar, 8 ming so'mdan donasi. Hammanglarni Yaprak Home Samarqand Darvoza filialida kutib qolamiz.